1ga va 5-3ga murojaat qilasiz xolos. 5-1da 3-chi, 4-chi, 7-chi agar kerak bo'lsa. Mana raqam yozaylik. 1 2 3 4 5 6 7. Mana yozib qo'ydim o'zim. Yonda turibdi, yozib o'tmay keyin 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 bular borku talab qilinadigan narsa, bular asosan motorni svойствоsi. Sizlar nasosni olar ekansizlar, o'sha haqida batafsil o'sha ma'lumot olasizlar. Ishchi kuchlanishi, ishchi tok kuchi, iste'moli, quvvati va hokazo hammasini kiritib chiqasiz. Bu narsa chastotnik ishlatayotgan motorni yaxshi ko'ngildagidek ishlatish uchun kerak. Mana 14 dan 23 gacha bo'lgan oraliq. Bu upravlение uchun emas. Chastotnik motorni tushunish uchun. Mana bu yerda 3, 4 boshqarish rejimini belgilab beradi. 11 bilan 12 tezlanish bilan sekinlanish. 7 maksimal tezlanish. Bu yerda o'zgartirish kerak emas, prosta belgilab qo'ydim xolos. O'zgartirish kerak emas. Men 3 bilan 4 ni tushuntiraman endi. 3 da boshqarish mana bu potentsiometr, mana terminal orqali bo'lish kerakmi yoki mana bu klemmalar orqali bo'lish kerakmi yoki mana bu yerda RS485 bor, bu yerda ozmuncha mana bunga modul ulanadi adashmasam, bu yerda stроен yo'q ekan. Mana A B mana B. Yo'q, bitta ATB bu relay, bu выход, bu signal berib turadi, что bu ishlayapti, ishlamayapti degan. Общий sistemaga PLC mensilar qo'ysangiz, misol uchun mana bu ishlagan paytda nimadir ishlamaslik kerak. Mana shuning uchun chiqarib ketgan. Bu T1 ATB bu common A chiqish B chiqish. Bu relay. Mana bu yerda qo'shimcha nima ulanish uchun qo'yib ketgan bir razyomda o'sha RS485 ulanish uchun. Hozir nimani o'zgartiramiz biz? Mana bundan boshqariladigan zavoddan mana shundan boshqariladigan bo'lib keladi. Biz mana bu terminal potentsiometr orqali, umuman olganda mana bu klemma orqali boshqaradigan qilamiz. Uning uchun menyuga kiramiz. Menyudan mana bu yerdan 0003 tanlaymiz. Mana 00 o'z boshi shunday turadi. Shuni 3 qilamiz. Keyin vod bilan ichkariga kiramiz. Bu yerda 1 turibdi. 0 bo'ladigan bo'lsa, mana bu pultdan turadi. 1 bo'ladigan bo'lsa, mana bu terminal orqali bo'ladi. 1 bo'ladigan bo'lsa, mana bu terminal orqali bo'ladi. 2 bo'ladigan bo'lsa, mana bu RS485 orqali bo'ladi. Tushunarli? 1 turibdi, demak 1 degani hozir mana bu orqali boshqariladi degan. Tushunarli? Bo'ldi. Keyin mana bu yerda bu 1 ni kiritgandan keyin vodni bosasizda tashqariga chiqasiz. Keyin menyu bilan chiqib ketasiz tashqariga. Keyin yana menyu bilan 4 ga kirasiz. 4 da chastota qayerdan beriladi? Ya'ni mana bu potentsiometr orqalimi yoki mana bu yerda VF11 orqalimi yoki bo'lmasa RS485 mi, shu narsani yozadi. Bu yerda agar 3 qiladigan 2 tursa mana bu orqali oladi. 3 tursa mana bu orqali oladi. Tushunarli? O'shaning uchun ichkariga kiramiz. Bu yerda 3 turibdi. 2 yoki 3 qilishimiz mumkin manbalar orqali. Tushundingizmi? 3 qilasiz, keyin vodni bosasiz, menyuni bosib chiqib ketasiz. Tushunarli? Maksimalniy chastota 50 Hz 7-nastroykada. Menyuga kirasiz, 7 ga kirasiz. Bu yerda 50 turibdi. O'zgartirish shart emas. 50 dan ortiq o'sha motorni bilmaysizda nima bo'lib ketadi. Tushunarli? Vodni bosasiz, menyuni bosasiz, chiqib ketasiz yoki bo'lmasa bu yerda 11 ga sirali o'tamiz. Nimaga? 11 da время разгона, ya'ni tezlanish vaqti, время замедления, sekinlanish vaqtini belgilaymiz. 11 ga kirib tezlanish vaqti 3 sekund belgilaymiz yoki 2 sekund, farqi yo'q. Bosib tursak o'zi pasayadi. Vodni bosasiz, 12 ga o'tamiz, kiramiz, 5 sekund turibdi. 4 sekund qilamiz mana. Mana 4 sekund. Vodni bosamiz, menyuni bosib chiqib ketamiz bu yerda. Bo'ldi, endi nima bo'ldi? Endi motorni parametrlarini kiritish. Bitta mashinaga qarab bitta kiritib bersangiz-da, bizda asosan bir xil motor bo'ladi. Bo'ldi, 14 ga o'tamiz, vodni bosamiz. 505. Nominальная мощность двигателя 505 turibdi bu yerda. 505 to'g'ri turibdi. 15-inchisi nominальный частота двигателя 50 Hz turibdi, to'g'ri. 16. Nominальное напряжение 380. Bu yerda 380, to'g'ri. Nominальный ток двигателя 13 turibdi. Bu yerda 13 bo'lish kerak. Xo'sh. Qayerga yozilgan bo'lar? Bu yerda mana
11.8 mi? 11.8 ekan. Ha. Amperi. Delta bo'lsa agar, zvezdichka bo'ladigan bo'lsa 6.8. Mana hozir ulanishini bitta ko'ring. Bitta delta turibdi. Ha, bitta delta turibdi bitta. Delta turibdi degani 400 volt, 380 volt, 50 Hz, 11.8. Bitta 13 emas, 11.8 bo'lar ekan. Buni pasaytiramiz, 11.8. Umri 8 mis 12 ni o'zini qilib qo'yamiz. Ozgina zanishtasi bilan 12 amperlik nimasi bor. Voltni bosamiz, 18 ga kiramiz. 18 nominальный скорость вращения двигателя. Ya'ni обороты deyapti. Mana 18. Обороты. Bitta motordan ko'ramiz. Necha оборотda aylanadi. Mana shu nimada kosinusisi bor. 1425 turibdi. 1425. Qaysi ulanishda nechi? 1460 turibdi bu yerda. 1460. Turaversa bo'ladi bu narsa. Muammosi yo'q. O'zgartirib o'tmang. 19 уже buni men bilmayman lekin. Bu yerda сопротивление. Keraklisi shular o'zi. Ha, bo'ldi. Mana shuga to'xtab qo'ysangiz bo'ladi. Menyuni bosasiz, chiqasiz. Bo'ldi, tayyor. Endi mana bu yerda 5-guruh nimalarda 5-3 ta mana bu klemmalardan qaysi biri start funksiyasini bajaradi sizga? O'shani ham belgilab beradi. Tushundingizmi? O'shani ham bitta ko'ring. Ha, bo'ldi mana shu. Uning uchun menuni tanlaymiz. Shift bilan mana birinchisiga o'tkazib olamiz. 2 ga o'tamiz. 2.0 ga kiramiz. 2.00 degani birinchi digital input mana DE1, mana DE1, aytdim, DE1. Nima ish bajarish kerak? Bu com, busi DU1. Shunday. Ha, mana sariq ulangan joyi com. Mana bu DE1, mana. Mana shu DE1. Ko'ryapsiz? O'shanga mana shu comga peremichka qilingan paytda nima ish qilish kerakligini yuklaymiz mana bu yerda. Mana bu yerda jami bir 40 yo 60 ta funksiya bor. 60 ta funksiyadan bittasini tanlaymiz faqat. Прямое вращение forward. Nimaga прямое вращение forward? Chunki nasos faqat bir tomonga harakatlanishi kerak. Shuning uchun boshqa narsa hayotni qiyinlashtiramiz, shunga kiramiz. Birinchisini tanlayman. Прямое вращение, ya'ni forward direction aylansin mana bu. Bir turibdi mana. 2 qiladigan bo'lsak, обратный вращение bo'ladi. Orqa aylanadi. Ha, 2-3 tanlangan ekan. O'shancha birda turaveradi, bo'ldi. Votni bosasiz, menyuni bosasiz, chiqasiz. Bo'ldi. Endi yana bitta savol bor. Buni o'zida misol to'p kamayib ketsa error tushib qoladi. O'shani ham настройка qilsa bo'ladi, necha voltga tushganda errorga tushishi. Bo'ladi, uni topish kerak. Lekin u error listdan chiqib keladi.